o'zbekiston 24 to'rt teleradio kanali dasturlarini davom ettiradi bugungi kunda qaysi bir viloyatimizga nazar solmay har sohada o'zgarishlar bo'layotganiga amin bo'lamiz qolaversa olis hududlarda ham aholiga tabiiy gaz yetkazib berish darajasi ortdi hozirgi ko'rsatuvimiz andijon viloyatidan tayyorlangan bugungi kunda andijon viloyatida ikki yuz mingdan ziyod tabiiy gaz, Ularge, gaz orkali, tabi, yaz, hamda to'rt yuz mingdan ortiq suyultirilgan gaz iste'molchilari mavjud ularga 5700 ming kilometr gaz quvurlari orqali tabiiy gaz hamda olti yuz mingdan ziyod maishiy gaz balonlari orqali suyultirilgan gaz yetkazib berilmoqda qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha kompleks chora tadbirlar shu jumladan iste'molchilarning barcha toifalariga tabiiy va suyultirilgan gaz yetkazib berish bilan bog'liq tadbirlarni amalga oshirish ishlari belgilab olingan ana shunday tadbirlarning samarali va sifatli amalga oshirilishi natijasida bugun baliqchi tumanidagi iste'molchilarga bir maromda tabiiy gaz yetkazib berilmoqda o'tgan yilgi ik qish mavsumi davrida tabiiy gaz yetkazib berishda juda ham qiyinchiliklar bo'lgan bunga asosiy sabab tarmoqlarimizning tartibsizligi hamda baliqchi resmizdagi bosimni tashqariga bizni o'zimizni tarmoqqa olib chiqaolmaganimiz sabab bo'lgan bu yil kuz qish mavsumiga yozda tayyorgarlik ko'rish jarayonida avvalo shu tarmoqlarni tartbga keltirish uchun ulgur iste'molchilar bilan aholi xonadonlariga tortilgan gaz tarmoqlarini alohida alohida qilib ularga kollektor tashkil qildik undan tashqari tarmoqni boshiga hamkor tashkilotlar bilan birgalikda regulyator o'rnatib regulyator orqali tabiiy gazni aholi xonadonlariga yetkazib beryapmiz gresdagi bosimni tashqariga olib chiqishga erishildi ya'ni o'tgan yilgi holatda tahliliy qilib aytadigan bo'lsak o'tgan yil 5000 ming 5000 besh min kub gaz olgan bo'lsak shunda 1 kilo bosimda gaz olganmiz hozir xuddi shu iste'molchilarni soatligi uch yarim gaz bilan bosimni 4 kilo olib chiqishga erishilgan holatda tabiiy gaz yetkazib beryapmiz ichki tartida tarmoqlarni ham to'liq tartibga keltirganmiz asosan ko'p qavatli xonadonlarda uzilishlar juda ham ko'p bo'lgan haqli e'tirozlar bo'lgan bunga bir e, misol qilishimiz mumkin Oqqo'rg'on, oqqo'rg'onms oqtomda 10 e, ta ko'p qavatli xonadon bor bir yuz işte. qirqdan ziyod xonadon bor shu xonadonlarga tabiiy gazni yetkazib berishda juda judayam qiyinchiliklar bo'lgan u tarmoqda gaz yetkazib berishda işte. tansislik bo'lganligi sababli u tarmoqni to'liq demontaj qilib yoshlar prom zonasiga tortilgan tarmoq orqali hududga ajratib tarmoq boshiga eskiki rusumdagi o'rnatib hududga ajratilgan holda oqton ko'p qavatli xonadonlariga alohida yangi tarmoq qurildi shu orqali hozir ta'minot ushlab turibdi. tabiiy gazni xonadonlarga bir me'yorda yetkazib berish ta'minlanyapti baliqchi tumanida 12.101 nafar tabiiy gaz iste'molchilariga xizmat ko'rsatiladi bu yil tumanda 167 dona gaz taqsimlash qurilmalarini texnik xizmatdan o'tkazish to'rtu o'nda uch kilometr quvurlarni havo bosimi ostida sinash va tozalash ko'zda tutilgan bo'lib hozirgacha belgilangan ishlar to'la yakuniga yetkazildi shuningdek 11 bir kilometr yer osti gaz quvurlarining holati tekshirilib belgilangan reja 146% ga bajarildi 11.7 biru kilometr gaz quvurlari bo'yoqlandi va tartibga keltirildi natijada esa to'qqizta mahalla fuqarolar yig'ini o'ramidagi 3700 dan ortiq aholining gaz ta'minoti yanada yaxshilanishiga erishildi живу <laughs> в балчинском районе андижанской области men baliqchi tumanida oqtom mahallasida yashayman o'n yildirki hududimizda tabiiy gaz bo'lmagan rosta qiynaldik ko'p qavatli uylarda gaz bo'lmasa juda qiyin bo'ladi o'tin ko'mir yo'qolmaysiz ikki ming yigirma uchinchi yil boshida mahallamizga uzluksiz gaz keldi buning uchun avvalo prezidentimizga rahmat aytamiz men juda ham xursandman qo'ni qo'shnilar barchamiz mazza qilib yashayapmiz uyimiz issiq bo'lsa suv gaz elektr bo'lsa bundan boshqa yana nima kerak har bir ishda tejamkorlik asosida ish qilyapmiz gazni ovqat uchun elektrni maishiy texnika xullas hammasini yaxshi tuman bo'yicha yetti kilometr tarmoq tartibga keltirildi shundan siza resimizdan gaz oluvchi aholi xonadonlariga tortilgan gaz tarmog'i tayanch ustunlariga o'rnatilib to'liq tayanch ustunlariga olindi u tarmoqni masofasi uch yarim kilometrdan ziyod undan tashqari o'rmonbek resimizda ham yer ostidagi tarmoqlar chirigan holatda bo'lgan gaz sizib chiqish holatlari aniqlanganligi sababli 600 metr tarmoq yer ustiga olindi va yangilandi bundan tashqari baliqchi gresimizdagi iste'molchilarimiz tarmoqlar tartib holatda hal o'rnatilgan yani edi ulgurdi iste'molchilarga yani ham tabiiy gaz yetkazib berishda uzilishlar ko'p bo'lardi shuni oldini olish maqsadida hammasini bitta kollektor qilib счетчigini boshiga qo'ydirib turib undan tashqari har bittasiga regulator o'rnatdik shu regulyator o'rnatish orqali bosimni tashqarida ushlab turishga erishildi baliqchigresimizda alohida alohida ketgan tarmoqlar juda ko'p xonadonlarga alohida alohida tortilgan masalan sortepa mfmizga o'zi to'rt yuzta xonadon bor uchta tarmoq ketgan shu uchta tarmoqni bitta tarmoqqa oldik shu bilan tabiiy gazni ham yaxshilandi ham gidralikani bosimni ushlashga erishildi baliqchi tumanida joylashgan baliqchi aholiga gaz to'ldirish shahobchasidan tabiiy gaz oluvchi aholi va ulgurji iste'molchilariga tortilgan turli diametrdagi gaz quvurlarining 2 ikki kilometr qismini tartibga keltirish ishlari bajarilmoqda ushbu gaz quvurlarini tartibga keltirish natijasida baliqchi aholiga gaz to'ldirish shaxobchasidan tabiiy gaz oluvchi 4510 ta aholi va 8 ta ulgurji iste'molchilarini tabiiy gaz ta'minoti yaxshilanishiga erishildi bundan tashqari chinobod aholiga gaz to'ldirish shoxobchasidan chiqish qismiga bitta yuqori bosimli gaz taqsimlash qurilmasi o'rnatilib omonariq ittifoq farovon va zaxkash mahalla fuqarolar yig'inidagi 1213 ta aholi xonadonlari 3 bosqichli tizimdan 2 bosqichli tizimga o'tkazish ishlari yakunlandi yoshlar sanoat zonasiga gaz tarmog'i tərimoğru... quruvchi orqali tortilgan lekin ishlar yakuniga yetmagan tarmoqni tortib yoshlar sanoat zonasini ishga tushirdik yoshlar sanoat zonasida hozirda sakkiztadan ortiq tadbirkorlar faoliyat tabi yuritib tabiiy gaz yetkazib berilyapti faoliyat yurityapti tabiiy gaz yetkazib berishda iste'molchilarni yirik hududga ajratish bo'yicha hududlarga ajratish bo'yicha ham bir qancha ishlar amalga oshirilgan bunga bir Bunlar, bu, misol sizaresimizda oltinko'l izboska va baliqchi tumanlari gaz oladi bular oldin to'rtta tarmoq orqali gaz olgan hudud gaz ta'minotdan yangi berilgan egu orqali bitta tarmoqqa ajratib bitta yirik hudud qildik baliqchi tumanini iste'molchilaridan ajratdik bundan tashqari o'rmonbek hududimizga ham bitta alohida сhеtчик qo'yib ulardan yirik hududga ajratib oldik baliqchi tumanimizda aholi xonadonlari uchun o'n ikki mingdan ziyod asку o'rnatilgan bularni yirik hududga ajratib tabiiy gaz yetkazib berishdan maqsad xonadonlarga yetkazib berilayotgan tabiiy gazni balansini ishlab chiqish ya'ni hududma hudud yetkazib berilayotgan gazni kunma kun sarf hisobini e, balans hisobida hisoblash hisobini olish maqsadida yirik hududga ajratib e, hududlarga bo'ldik oqqo'rg'on mahalla fuqarolar yig'ini o'ramidagi ko'p qavatli uylar uchun yangi besh yuz yigirma metrli tarmoq tortildi bugun mazkur uyda yashovchi yurtdoshlarimiz tabiiy gazdan bir maromda foydalanmoqdalar shuningdek yirik hududlar quvurlarni tartibga keltirish va yangi kollektorlar o'rnatish ishlari ham bajarildi Askuk и dasturga otgan счетчик bilan e, yirik huduq orqali va gresdan chiqqan gresdagi счетчик orqali bir biriga solishtirilganda kunma kun balansini olinganda kunma kun hisobi yuritilyapti agar qaysidir hududda askuk gaz otmasa yoki bo'lmasa чет chiqarib qo'ysa xonadonlar o'zboshimchalik bilan счетчиkn chiqarib qo'ysa shu yirik hududdagi farq bilan bunga aniqlik kirityapmiz askukdagi bo'lgan uzilishlar aloqa chiqmay qolgan boshqalarda ham shu yirik hududdagi gazni farqi bilan shu hududga bitta asku askuktei ajratib shuni bartaraf qilib oxiriga yetktabiiy gaz ta'minotida gaz yo'qotishlar oldi olinib bizni balansimiz hisob kitobimiz точны so chiqyapti shuni so oqibatida